Yo'q, salom do'stlar. Bugun sizlar bilan biz ana bu yerda, ana bu yerda to'xtab turinglar do'stlar, hozir ana bu yerda bir narsa turibdi. Shu joyga borib kelaylik. Umuman bu joyda men bunaqa narsalarni ko'rmagandim. Xo'p, tez-tez borishimiz kerak do'stlar. Men qiziqib ketyapman. Video yoqqan bo'lsa like bosib, videoga obuna bo'lib, tez 100 ta bo'lishimiz kerak bu kanalni ko'tarilish uchun. Xo'p, tushib ketdim chuqurning ichiga. Bu qanaqadir joy. Qanaqadir joy. Qanaqadir. Xo'p, bu yerda yozuv bor ekan taxtachada. Qabriston, kirma, sirli. O, nimaga bu yerga kirib ko'rish kerak? Steve 2009-yil. Ajoyib, bu yerda Stevening qabri bor ekan. Nima? Sening qabring bu yerda, tezga ketish kerak do'stlar. Bu yer menga yoqmayapti. Bu yerda sening qabring degan so'z menga juda ham yoqmayapti. Ketdik do'stlar, videoga like bosib obuna bo'lishni unutmang. Bu joyga hali ham hali kiraman. Sizlar faqat like, videoga like bosib obuna bo'lishni unutmang. Tez uyga qochish kerak. Endi GTLdan so'rashimiz kerak. GTL. GTLdan so'rash kerak do'stlar, GTLdan. Bo'ldi do'stlar, GTLdan so'rashdan hojat yo'q, qabristonligini bildik. Hammaga xayr.